Kuş parvozi tepaligida siz bilan birgalikda sayr qilyapmiz. Maqsadimiz mana bu stadionni tomosha qilish, bu afsonaviy Santiago Bernabeu dunyoning eng kuchli klublaridan biri bo'lmoq Real Madridning uy stadioni hisoblanadi. Bu yerda El Clasico o'tkazilyapti. Ispaniya chempionatining 17-tur doirasida. Birinchi bo'limdan keyin hisob 0-0. Teng qarama-qarshilik guvohiga aylandi birinchi bo'limda. Xavfli vaziyatlar ikkala darvoza oldida ham ro'y berdi. Birinchi taym natijasiga ko'ra statistika bo'yicha ham to'pni egallab turish masalasida 51-49 kichik sezilar-sezilmas farq bilan Real ko'proq to'pga egalik qilgan ekan. Bunaqasi o'zi kam uchraydi. Demak, taktika shunday belgilangan. Barcelona to'pga doimiy ega chiqish niyati yo'q. Har holda birinchi taymda, ikkinchi bo'limda gap shundaki, ikkinchi bo'limda jamoalar umuman boshqacha reja bilan chiqishi mumkin. Umuman. Hozir biz umuman boshqa futbol ko'rishimiz ham mumkin. Katta ehtimol bilan shunday. Qiziq tomoni ikkala jamoa zaxirasida ham mana shu birdaniga o'yinni o'zgartirib yuboradigan futbolchilar bor. Hali o'yin davomida sizga zaxiradagilarni tanishtirib o'taman. Bir necha yaxshi zarbalar bo'ldi, bir necha yaxshi save'lar bo'ldi darvozabonlar ijrosida. Endi bir necha yaxshi gollar bo'lsin va o'yin ko'ngildagidek o'tgan bo'ladi. Qaytishyapti maydonga El Clasico ishtirokchilari Real Madrid va Barcelona. Buyuk jamoalar va ana shu buyuk jamoalar safidagi buyuk futbolchilar. Masalan, bir necha yil oldin Barcelona safidagi misol uchun Messi, Busquets, Pique, Iniesta albatta. Endi asosiy tarkibdagilarni aytib o'tyapman. Jamoa tarixidagi eng muvaffaqiyatli davrini boshdan kechirish. Hozir esa Real Madrid shunday davrni boshdan kechirayapti. Endi tarixidagi demasam, deya olmasam ham, lekin baribir bir necha rekordlar qayd etilyapti. O'sha ketma-ket chempionlar ligasi g'olibligi, ketma-ket klublar o'rtasidagi jahon chempionligi, mana shunday natijalar qayd etilyapti. Bu degani aynan hozirgi davr ikkala jamoaning o'sha buyuk davrlarini birlashtiruvchi davr deyishimiz mumkin. Hozirgi holatda g'alaba ulkan ahamiyat kasb etdi. Endi Ronaldo va Messi o'rtasidagi qarama-qarshilik har doim davom etib kelgan. Biz xursand bo'lishimiz kerak shu davrda ularni jonli tarzda ko'rayotganimiz va ular ishtirokidagi El Clasico'larni tomosha qilayotganimiz va buni tomosha qilish masalasida o'sha UzReport telekanali ham jonkuyarlik ko'rsatayotgani ham e'tiborga loyiq. Albatta, hamkorlarimiz yordami bilan va alohida aytib o'tmoqchiman, Ipak yo'li banki, Texnokabel Group kompaniyasi orada bizga yaqin hamkorlar hisoblanishadi. Ikkinchi bo'limga start berildi va ikkinchi bo'limni Real futbolchilari boshlab berishdi. Birinchi taymda to'pni uncha ega to'pga egalik chiqish niyati bo'lmagan Barcelona ikkinchi bo'limda aksincha birdaniga tezlashdi. Aytayapman, u ikkita bo'lim bir-biridan farq qilib qolishi ham mumkin. Bunga tayyor bo'ling. Birinchi taym bizga o'ziga xos preview sifatida namoyish etilgan bo'lishi ham mumkin. Bunga ham tayyor bo'ling. To'g'ri, ma'lum bir darajada asabiylik kuzatildi, ma'lum darajada keskinlik kuzatildi, bir necha to'qnashuvlar bo'ldi, ammo hali o'yin darajasi harorati eng yuqori cho'qqisiga chiqqani yo'q. Ikkinchi bo'limda o'zgarishlar amalga oshirilmadi. O'sha tarkiblarni murabbiylar maydonga qaytarishdi va ularni sizga eslatib o'tmoqchiman. Barcelona Mark Andre ter Stegen darvozaga birinchi raqamda, 3-chi Gerard Pique, 18-chi Jordi Alba hozir Ronaldo'ning yaqin burchakka yo'naltirgan zarbasi. 25-chi raqamda Thomas Vermaelen, 4-chi Ivan Rakitic, 5-chi Sergio Busquets, 8-chi Andres Iniesta, 15-chi Paulinho, 20-chi Sergio Roberto, 9-chi Luis Suarez, 10-chi Lionel Messi. Bosh murabbiy Ernesto Valverde. Real Madrid darvozada birinchi raqamda Keylor Navas, 2-chi Dani Carvajal, 4-chi Sergio Ramos, 5-chi Rafael Varane, 12-chi raqamda Marcelo, 8-chi Toni Kroos, 10-chi Luka Modrić, 14-chi Casemiro, 23-chi raqamda Mateo Kovacic,
7-chi Cristiano Ronaldo, 9-chi Karim Benzema, Zinedine Zidane bosh murabbiy. Uchrashuv bosh hakami esa Jose Maria Sanchez Martinez. To'p bilan Real futbolchilari Toni Kroos ancha murakkab holatga tushirib qo'ydi o'z darvozabonini. Natijada Barcelona futbolchilari to'pni egallab olib hujumga tayyorgarlik ko'rishyapti. Chap qanotdan Luis Suarez paydo bo'ldi qanotda. Markazda Iniesta sekin yaqinlashishga harakat qilib ko'radi. Suarez orqali rivojlantiryapti bu hujumni va Keylor Navas imkoniyat qoldirmadi Suarezga. Eng erta klassiko deya nom berilmoqda, lekin bunday nomlarni har xilini o'ylab topish mumkin, har xilini bu uchrashuvga nisbatan qo'llashimiz mumkin. Hali bu klassikoga ta'rif qo'llaydigan vaziyat yetib kelmadi. Casemiro maydon markazida xato qilgan edi, ammo o'zi xatosini to'g'rilab keldi. Va endi Ramosdan xato qilish navbati. Real hali tanaffusdan keyin to'liqligicha qaytib olmadi, chunki bir necha xatolar hali konsentratsiya yuqori darajaga olib chiqilmaganini namoyish etmoqda. 80264 baxtli inson o'yinni Santiago Bernabeu stadionidan bevosita tomosha qilyapti. Va bir necha 100 million balki milliard muxlis ekran qarshisida. Rakitich, Busquets. Mana endi ikkinchi bo'limda Barcelona to'pga egalik qilishni boshladi. Real aksincha kutyapti. Mana qanday o'zgardi birdaniga. Suarez, Rakitich, qanotda Roberto. Rakitich zarba tayyorlayapti. Suarez yuqoridan uzatma va Luka Modrich to'pga chiqib kelmoqda. Birinchi taymda Ter Stegen ko'ziga quyosh tushish muammosiga duch kelgan edi. Ikkinchi bo'limda Keylor Navas shunday sharoitda o'ynashga harakat qiladi. Havo harorati 12 daraja iliq, juda yoqimli havo bo'lmoqda Madridda. Bizda ham bugun yoqimli havo ekanligini ta'kidlab o'tish kerak. Ularda futbol o'ynash uchun, bizda futbol ko'rish uchun. Messi, Busquets. Roberto. Bu mana bu yerda xatoga yo'l qo'yishdi Barcelona futbolchilari va qoyil Pike bu yerda. Qaysidir ma'noda tavakkal qildi. Agar to'pga sal kech qolganda sariq kartochkali faul bo'lar. Kech qolmadi, ulgurdi. Pike o'zi birinchi taymda Barcelona safidagi eng yaxshi ikkita futbolchidan bittasi bo'ldi. Ya uchtasidan deylik. Pike, Paulinho hamda Ter Stegen. Realda Modrichni alohida ta'kidlab o'tgan bo'lardim birinchi bo'limda va qiziq tomoni Ronaldo va Messi bu uchrashuvda sheriklariga ko'proq yordam berishdi. Bu narsani menimcha siz ham sezdingiz. Bir-biridan o'tib ketish niyati bordir ichida. O'yin davomida esa bu narsa kuzatilmayapti. Busquets. Rakitich. Modrich. Casemiro yiqilib tushdi, hakam e'tibor qaratmadi. O'yinni davom ettirsa bo'ladi. Bitta joyga to'planib olishdi hozir bir necha futbolchilar. Benzema, endi Benzemaning ustun jihati bu texnika emas, ammo shu yerda u aldashga qaror qildi. Boya Toni Kroos Keylorga to'pni uzatgan vaziyat ancha jiddiy xato edi, ochiq aytadigan bo'lsak. Toni Kroos tajribali futbolchi. Bu yerda masalan Navasning yonginasida kimdir bo'lganda bu golga olib kelishi mumkin. Bunday uchrashuvlarda teng kuchli jamoalar o'ynaganda xatolar ham ko'p narsani hal qiladi. Pike.
Paulinho. O'tmadi Toni Kroosning to'p uzatishi. Ronaldo kirib borishga tayyor edi jarima maydonchasi ichiga. Tezlikni ham oshirib olgan edi. Masalan, Barcelona ikinci bo'limni faolroq boshladi, lekin Real bunga qarshi emas. Ya'ni Realga Barsaga qarshi shunday o'ynash uslubi to'g'ri keladi. Aslida hozir esa Alba yaxshi uzatma, zarba. İkinci bo'limdagi ancha jiddiy vaziyatga guvoh bo'ldik. Suarez to'g'risini aytish kerak, kuchsizroq chiqdi uning zarbasi. Aniq bo'ldi, ammo uning nuqtasidan, pozitsiyasidan xavfliroq, yanada xavfliroq zarba berish imkoniyati bor edi. Marcelo, Casemiro hujumda paydo bo'ldi kutilmaganda, Benzema. Mana endi Carvajal yetib kelmoqda, Modric. Kroos, yana qarang, ular Barcelona futbolchilari go'yo Kroosning paslarini o'rganib chiqqandek, ko'pincha Kroos mana shu golli uzatmalarni amalga oshiradi. Bu safar o'qiy olishyapti oldindan. O'sha joyga chiqib kelishyapti. Rakitich qochib ketdi ta'qibchilaridan va Sergio Roberto ochilmoqda, to'p yana uzatildi. Zarba, Bruno! Luis Suarez hisobni ochmoqda. Tezkor kombinatsiya Barcelona ijrosida va hech kim Luis Suarezga qarshilik ko'rsata olmadi. Santiago Bernabeu'da birinci bo'lib Barcelona gol urmoqda. Hozir yana bir bor ushbu hujumni tomosha qilamiz, chunki esingizdami nimadan boshlandi hammasi? Toni Kroosning pasi. Menimcha shu Sergio Robertoni o'zi olib chiqib ketdi to'pni himoyadan. O'zi hujumga bordi, sheriklari bilan kombinatsiya o'ynadi va oxiri golli pas berdi. Suarez esa o'z ishini bajardi, mana qarang. Rakitich ham katta ish bajardi bu yerda. Robertoni, Roberto ideal pas berdi deyishimiz mumkin. Shunchaki ideal pas berdi Sergio Roberto. Barcelona ikinci taymda hujumkorlikni oshirdi. Barcelona ikinci taymda gol urdi. Xo'sh, endi Real Madrid o'zgarishlar qiladimi yoki maydonning o'zida taktik skemani o'zgartirib yuboradimi? Chunki ikkinchi bo'limni Real himoyada boshladi. Zaxiradagilarni tanishtirish vaqti yetib keldi menimcha. Realda Kiko Casilla, Nacho, Teo Hernandez, Gareth Bale, Marco Asensio, Isco, Lucas Vazquez. Aynan hujumkor futbolchilar ko'proq Realda bo'ladi. Zaxirada ko'rishimiz mumkin. Isco, Asensio, Bale hamda Vazquez doimiy ravishda hujumni kuchaytiradi. Mana mashqlar boshlanib ketdi. Barselona zaxirasida Jasper Silvasson, Nelson Semedo, Javier Mascherano, Luka Dinj, Aleix Vidal, Denis Suarez, Andre Gomes. Barselonada shu o'yinni tartibga soladigan futbolchilar ko'pchilikni tashkil etadi va bu yerda maslahat boshlanib ketdi. Zidane, Bettoni, hamkorlar, sheriklar. Marcelo. Bo'yi kichik bo'lishiga qaramasdan Alba to'pni boshi bilan qaytarishga erishdi. Casemiro va Suarez. Ikkala jamoa safidagi shunday keskinlikni oshira oladigan futbolchilar. Endi mana bu yerda Suarez tirsagi bilan turtibdi Casemiro'ni, keyin Casemiro yiqilayotganda Suarezning qorniga tepibdi. Mana sizga vaziyat tahlili. Hakam ikkalasining ham harakatini El Clasico'da ro'y beradigan vaziyat deb baholab, hech kimni ogohlantirmadi, o'yin davom etadi. Marcelo. Benzema. Oddiy, juda oddiy to'p uzatilishi Benzema ijrosidan va qiyinchiliksiz Barcelona himoyalanyapti. Qandaydir bir original qarorlar
Real'ga bu uchrashuvda menimcha yetishmayapti. Barcelona esa yana bir hujum yuzaga keltirmoqda. Messi jarima maydonchasiga yaqinlashib bordi. Luis Suarez ochilmoqda. Suarez topni qabul qildi. Zarba! Nima variant bor edi Suarezda? Topni chiziq bo'ylab nariga tomonga, lekin u yerda odam bormi deb Paulinho bor ekan, ha? Paulinho bor ekan. Uzatsa bo'lar. Ofsayd yo'q edi bu yerda. Paulinho to'xtab qoldi. Modric. Kovacic. Kroos. Marcelo Kroos'un açılışını kurdu. Sekin. Cüddü sekin. Zonalar yapılı. Keskin pas beradigan futbolchi hozir Real'ga yetişmeyipti. Bir neçe bor Ronaldo qochishga harakat qildi. Kroos'un pasları o'tmayapti. Modric esa tayanch zonasida yordam berishga majbur. Mana bu yigitlar hozir qochib ketishga tayyor bo'lib turibdi. Asensio va Bale va mana bu eng yaqin turgan yigit o'sha pasni yoki o'sha driblingni namoyish etishga tayyor. O'zi Isco'ning tushishi mantiqan to'g'ridek tuyulayotgandi hammaga, faqat Zidanga emas. U biroz o'sha Messining zonasi yopilishini to'g'ri deb baholadi. Bu klassiko raqibning darajasini hisobga oldi Zidan. El klassikoda shunday qarorlar bo'lib turadi. Doimiy uslubdan biroz chetlash. Modric. Uyam paslatib uzatdi topni. Paslatib uzatgan paslar o'tmayapti bu uchrashuv. Ramosga sariq kartochka. Ramos İspanya futbolu tarixida eng ko'p qizil kartochka olgan futbolchi. Ramos El Clasico'lar tarixida eng ko'p qizil kartochka olgan futbolchi. Ramos bu safargi Clasico'da sarı oldu hozircha. Endi bu yerda Ramos juda xunuk harakat qildi. Shu nahotki shusiz iloji yo'q. Yana bahslashyapti. Endi bu yerda Ramos ochig'ini aytish kerak. Hakamga sekingina bo'ldi, xo'p, tushundim deb ketish kerak. Bu harakati uchun misol uchun qizil ko'rsatib qolishini qolinishi ham mumkin edi. Bahslashadigan vaziyat emas. Mana. Endi o'zi ham ko'rsatib turib urgan ekan, hech ham bu yerda hakam boshqacha qaror chiqarishi mumkin emas. Luis Suarez ikkita o'zgarish Zidan birdaniga. Qanotlarni faol ishga soladi, Asensio hamda Bale tushadi maydonga. Xo'p, mana endi hozir bu ikkita o'zgarishni qiladi Zidan. Kimdir markazdan olib tashlanadi, to'g'rimi? Kimdir, masalan, Kroosmi yo Kovacicmi, Modricni olib tashlamasa kerak deb o'ylayapti. Buning evaziga Barselonada zonalar paydo bo'lmasmi? Yoki Benzemani olib, Benzemani kamdan-kam vaziyatlarda bunday holatda almashtiradi. Almashtirishi ham mumkin. Ikkita futbolchi. Isco emas deb. Isco emas. O'yin qoidasi buzildi. Messi yiqildi. Marseloning oyog'i sabab bo'lgan. Mana o'sha hujum 4 ta futbolchiga bu yerda e'tibor qaratilyapti. Rakitic. Mana o'sha pas. Serhi o'zi hal qiluvchi o'yinlarda bir-bir porlaydi. Muhim gollarni ham urganini ko'rganmiz. Mana endi juda muhim pas berdi hozir. Alba. Paulinho. Messi ochildi ammo kechikdi Paulinho. Ofsaydga chiqib ketishga ulgurdi Leo. Serhi. Hozir maydonga tushadigan Asensio o'zi oxirgi marta qachon porlagan edi? Aynan El Clasico'da Superkubok. Keyin negadir Zidan unga ishonmay qo'ydi. Hozir Varan xatoga yo'l qo'ydi, to'p yetkazib berilmoqda Kovacichdan. Tushunarsiz harakat va zarba.
Real birinchi taymda o'yin tizginini ushlab turgan edi. Ikkinchi bo'limda yo'qotdi. Marcelo Kovačić. Casemiro. Bir o'zi o'ynashga qaror qildi. Pique hujumda. Bu har doim nimadir yuziga keltira oladi. Hujumga o'tganda hozir esa Suarez zarba va Keylor Navas qutqaryapti, ammo hujum tugagani yo'q. Messi. Suarez to'p darvoza to'sida yana bir zarba, nima bo'lyapti o'zi? Nima qizil? Kim? Carvajal ketdi. Menimcha u qo'li bilan to'pni qaytargani uchun qizil kartochka oldi. Agar bunday bo'lsa penalti qo'yish kerak, to'g'rimi? Dani Carvajal to'g'ridan to'g'ri qizil kartochka. Mana qarang. 1 2 va 3. Ha, qo'li bilan qaytaribdi Carvajal. Qoida bo'yicha hakam 100% haq. Yaqqol to'p darvozaga qarab ketayotgan edi, qo'li bilan ochiqchasiga to'p qaytarildi, qizil kartochka. Carvajal xato qildi, chunki golku kiritilsa qaytarsa bo'ladi, ammo uning o'zini endi maydonga qaytarib bo'lmaydi. Messining zarbasi va yuqori burchakka 2-0 Barcelona. Messi yil davomida urayotgan gollar bo'yicha oldinga chiqib oldi. Ikkita o'zgarish qilmoqchi edi Zidane. Rejalar buzilib ketdi. Hozir bilmadim qanday o'zgarish qilish mumkin. O'zgarish qilib, hujumni kuchaytirib, yirik hisobni yuzaga keltirib qo'yishi ham mumkin, misol uchun. Valverdening rasmiy o'yinlarda Zidanga qarshi birinchi g'alabasi bugun qayd etilishi mumkin, agar hozir Barcelona hammasini nazorat ostida ushlab tursa. Mana yana bir bor o'sha harakat. Va mana zarba. Futbolkasini bu safar Messi yechmadi, chunki hali o'ynash kerak, sariq kartochka unga keragi yo'q. Buni o'zi ham yaxshi tushunib bo'ldi. 10 kishi bo'lib qolgan Madrid odatda hujumga tashlanardi, hozir ko'ramiz. O'yin qoidasi buzildi. 54-chi golini urdi 2017-yilda Messi. Ana endi himoyachi tushirishga majbur Zidane. Benzema o'rniga Nacho. Muxlislar hushtak chalayapti. Zidanning qaroriga qo'shilmayapti. Nega biz hujum evaziga himoyani kuchaytirishimiz kerak degan fikrni bildirayotgan bo'lsa ajab emas muxlislar. Biz esa voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz. Birinchi taym umuman boshqacha, ikkinchi bo'lim esa voqealarga boy bo'lyapti. O'sha undan oldingi 53-ta golini urish uchun Messi 63-ta o'yin sarflagan edi. Bale qaytib o'tirdi joyiga. Ronaldo esa 59-ta o'yin sarflagan edi. Biroq gollar esda qoldi. Kovačić to'p yetkazib berildi jarima maydonchasi ichiga, Ronaldogacha yetib bormadi. Realning bugungi muammosi menimcha jarima maydonchasiga to'pni uzatayotganda aniq bir sherigini mo'ljallamay shunchaki tashlashi borib qolar degan ma'noda. Barselona esa ustalik bilan bundan foydalandi. Yo'q, baribir tushiryapti Zidane, Bale hamda Asensio'ni. Isco umuman tushmaydigan bo'ldi bugungi uchrashuvda. Ma'lum sabablarga ko'ra o'sha qizil kartochka hamma rejalarni o'zgartirib yubordi va Zidane endi keskin chora qo'llayapti. Yoki bir nima qilib o'yinni qutqaradi, yoki bo'lmasam Barcelona jazolab qo'yishi ham mumkin bunday tavakkalchilik uchun. 67-chi daqiqaning o'zida 3-ta o'zgarish qilayotgani uchun. Chunki boshqa o'zgarishlar qolmaydi. Yana yarim soat o'ynash kerak. Paulinho
Busquets endi Barcelona nima qiladi hozir? Ko'pchilik bo'lib o'ynayotgan Barcelona to'pni nazorat qiladi. Hujum qilmaslik uchun, ya'ni raqib hujum qilmasligi uchun shunchaki to'pni raqibga bermaslik kerak. Xuddi shu ishni hozir mehmonlar amalga oshirishyapti. Pike. La Liga'da agar mana shu o'yin o'zgarishlarsiz tugasa, natija ma'nomiz. La Liga'da intriga shu bilan tugasa kerak. Yana ikkinchi qismi bor mavsumda. Biroq bunday katta farq juda qiyin masala. Iniesta. Vermaelen. Iniesta. Messi. Va taxminan shu 2-3 daqiqa davomida Barcelona shu yerning o'zida to'pni nazorat qildi. O'zgarish amalga oshirilishi kerak edi. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketmayapti. Real ham bosim qilmayapti. Ular o'sha hujumlarda yugurish uchun kuch tejashyapti. Hozir vaziyat shunday. Barcelona to'pni bermayapti. Real talashgisi kelmayapti, chunki hali ancha masofalarga yugurishga to'g'ri keladi. Qarshi hujumga qochish. Albaga tur o'rningdan dedi hakam. Fol ishlatilganiga ishonmadi. Messi, Sergio ochilyapti. Paulinho jarima maydonchasi ichida. Va Keylor Navas to'pga chiqib kelib, xotirjamlik bilan egallab oldi. Ammo to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmadi. Bu degani yana o'zgarish bo'lmaydi. O'yinni davom ettirsa bo'ladi. Messi o'yindan tashqari holati yo'q. Kovacic birinchi urinishda to'pni qaytardi, ikkinchi urinishdan esa Keylor Navas xotirjam o'ynadi. 70-daqiqa, 20 daqiqa vaqt Realda burilish yasash uchun, ammo buni 10 kishi bo'lib amalga oshirish ikki karra qiyinroq. Hozir ko'ramiz qanday bo'ladi. Bir tomondan bitta gol va kayfiyat o'zgarib ketishi ham mumkin. İkinci bo'limni Barcelona kuchliroq o'tkazishini avval aytib o'tdim statistika bo'yicha. Birinchi taymlar bo'yicha Real Ispaniyada yetakchi. İkinci taymlar bo'yicha Barcelona yetakchi. İkinci taymlarda Barcelona kuchliroq o'ynashi bu odi. Bu mavsumdagi natijalar bo'yicha. İkinci bo'limlarni Real sal bo'shroq o'tkazishi ham bu mavsumda odatga aylanib qolyapti. Alba. Paulinho. Santiago Bernabeu hushtak chalyapti, chunki to'pga bormayapti Real. Nega? Xo'p, kuch tejash birinchi masala. Muxlislarga yoqmayapti bunday. Madridning bunday o'zini tutishi. Ular pressingni talab qilishadi. Sergi. Ronaldo, Marcelo. Ronaldo lekin zarba pozitsiyasida emas, jarima maydonchasi ichida sheriklarini kutyapti, yuqoridan to'pni yetkazib berdi. Iniesta himoyada yordam berdi. Modrich hamda Iniesta dueli yana bir bor yuzaga keladi. Mina 7-8 daqiqadan beri to'p maydonni tark etayotgani yo'q. Suarez. Mana nega oldinga bormadi Madrid? Ikkinchi sabab Barselonaga yana bir bor qochib ketish imkoniyatini bermoqchi emasdi. Boyga hujumni yana bir bor tomosha qilamiz. Messi zarba bergan vaziyat. Realda esa ikkita o'zgarish. Casemiro chiqib ketyapti uning o'rniga. Asensio tushdi. Casemiro o'rniga Asensio, demak Kovacic qoldi maydonda.
Bale kimning o'rniga tushdi hozir ko'ra olamiz. Chiqib ketibdi. Kovačič ham chiqib ketdi. İkide tayanch yarim himoyachisini olib tashladi Zidan. İkide tayanch yarim himoyachisi o'rniga ikkita qanot futbolchisi hujumkor futbolchilar Toni Kroos hamda Luka Modrić bevosita to'liqligicha endi tayanch zonasiga e'tibor qaratishadi. Real uzoq masofalardan uzatiladigan to'plarga umid bildirsa kerak chunki bunu Modrić hamda Kroos ta'minlab berishi mumkin, Asensio hamda Bale esa uzoq masofalarga yugurishi mumkin. Sergio Roberto. Jermedon chasekir bormoqdi, yaxshi uzatma, ammo yetib bormadi hujumga top, ya'ni hujumda zarba beradigan futbolchiga. Sergio Ramos top yo'lidan chiqib kelmoqda, Nacho topni egallab oldi. Ana endi sal kuch tejab oldi shekilli Real futbolchilari, biroz yugurishda jonlanish, buning ustiga ikkita yangi futbolchi tushdi, ular ham albatta tezlik qo'shishga harakat qilishadi. Bale klublar o'rtasidagi jahon chempionatida qaytishi bilan gol urgan edi, safga qaytishi bilan. Marcelo yonida Asensio ochilyapti, Marco Asensio'dan uzatma, penalti yo'q, o'yini davom ettirsa bo'ladi. Serhi hozir Bale orqaga yugursa bo'lardi, hakamning yoniga yugurgandan ko'ra. Kuch bor. Uni to'g'ri sarflamadi hozir Gareth Bale. Barsa yana tempni pasaytiryapti, chunki Real tezlashdi. Tezlikni pasaytirish uchun ham hozir ma'lum vaqt to'pga egalik qilish kerak degan niyatda o'ynamoqda Barselona. Messi. Piqué. Kroos oldinga chiqib keldi. Masalan Ter Stegen to'pni uzatib yubormasdan shunday kutib turishi ham mumkin. Bormayapti Madrid uning yoniga. Barselona shuni xohlayapti. Iloji boricha yaqinlashtirish. Marcelo. Busquets uni to'xtatdi. Ter Stegen. Va Toni Kroos. Bugun o'yini chiqmayapti Kroosni. Uzatmalari ham bu yerda bahsli vaziyat yuzaga kelgan edi. Endi Sergio Robertoning qo'liga tegdi to'p. Penalti ko'rsatishga asos bor, lekin Sergio Roberto qo'lini orqaga olib qochgani hakamni atayin qilmadi degan fikrga borishiga sabab bo'ldi. Messi o'yin qoidasini buzdi, chiziq yonidan va Nelson Semeduni tashlayapti o'yinga. Valverde. Bugun Sergio Roberto himoyada ham, hujumda ham ko'p yugurdi, mehnat qildi. O'sha qanotga endi Asensio tushgandan keyin himoyada kurashadigan futbolchi kerak. Yo'kis, qarang qanday yo'l tutyapti, qarang. Valverde. Biroz charchagan Iniesta o'rniga qanot futbolchisini. Nega? Chunki Real undan oldin ikkita tezkor qanot futbolchisini tushirdi. Mantiqan to'g'ri. Iniesta'ga bildirilayotgan hurmat va Semeduni maydonga tushishiga guvoh bo'ldik. 77 daqiqa. Semedo qaysi qanotga joylashadi? Sergio Roberto agar markazda o'rniga o'tadigan bo'lsa Iniesta'ni, unda Semedo qanotda himoyada o'ynaydi. Piqué. Real futbolchilari hali ham e'tirozlar bildirishyapti boyigi vaziyat uchun. Ter Stegen. Semedo. Out. Madridliklar to'pni tashlab berishadi. Marcelo bu ishni bajaradi.
Ramos. Varan Ramos. Va qarang Asensio qanday ayyorlik bilan o'ynadi bu yerda. Marko Asensio hammasi. Butun uchrashuv davomida Real mana shunday qanotdan markazga to'pni uzatyapti va Barsa buni oldindan bilyapti. O'zgartirish kerak taktikani Real. Modric. Luka Modric jarima maydonchasi ichida yaxshi imkoniyat Gareth Bale zarba berdi. Ter Stegen muqarrar goldan saqlab qoldi Barselonani. Real bosimni kuchaytirdi 10 kishi bo'lishiga qaramasdan hujumga e'tibor qaratdi. Ikkita vaziyat bo'ldi. Asensio hamda Ronaldoni oldinga chiqib ketishi va Bale'ning zarbasi. Ya'ni golli vaziyatlar bo'lyapti Realda. Asensio hamda Bale. Endi ular yonma-yon joylashib olishdi. Bir-birini qo'llab-quvvatlash uchun bu vaqtinchalik holat albatta. Bale. Shunchaki qarama-qarshi tomonga uzatishga qaror qildi bu yerda Marselo. Hech kim yo'q. Ronaldo to'pni sheriga tashlab bermoqchi edi, ammo sheriklari qo'llab-quvvatlashdi. Gareth Bale kanotdan unga qarshi Alba. Bale yaqinlashmasdan tepishga qaror qildi. To'pni qo'lidan chiqarib yuborgan bo'lsa ham Ter Stegen uni qaytib egallab oldi. Mana endi vaqt rostdan ham kam qolyapti. O'sha o'zida yuzaga kelgan imkoniyatlardan Real foydalanganda yaqindi mana hozir oxirgi daqiqalar. O'yin oxirida mana shu asabiylik Barselonada ham paydo bo'lishi mumkin edi. Bitta to'p farqida. Hozir ham Barselona ishonch bilan harakat qilyapti, o'yinni nazorat qilyapti. Pike. Semedo. Roberto. Semedo. Jarima maydonchasi ichida zarba berdi. Nelson Semedo. El Clasico'da zaxiradan maydonga tushib gol urib ketishi ham mumkin edi. Yana bir bor tomosha qilamiz ushbu hujumni. Bugungi uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga asosiy da'vogar bu Serhi Roberto. Keylor Navas qutqargan ekan, ko'rdingizmi oyog'ini? Bu yerda esa Ter Stegen qutqardi Bale'ning zarbasidan so'ng. Bale uchrashuvga faol kirishib ketdi. Ammo natijaga ta'sir qila olmayapti hozircha. Burchakdan to'pni o'yinga kiritib beradi Barselona. Ronaldo himoyaga qaytdi, boshi bilan to'pni jarima maydonchasidan uzoqlashtirdi. Busquets. Semedo. Semedo qarshi hujumlarga qarshilik ko'rsatish uchun orqada qoldi. Tezligi bor. Kuchga to'la. Boshlagan Pikem. Alba. Messi. Modrić topni egallab oldi. Gareth Bale. Tezlikni oshirishga harakat qildi. Busquets to'xtatib qoldi. Endi Busquetsda tajriba juda ham yuqori. Pozitsiyani to'g'ri egalladi. Modrić, Sergio Ramos hujumga o'tyapti. Boshqa varianti yo'q. Ko'pchilik bo'lib agar Real bosim o'tkazmasa, gol urish qiyin. Marcelo. Top Semedo'ga tekkan holda maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Burchak zarbasi. Shoshib tez to'pni o'yinga kiritishdi Real futbolchilari. Toni Kroos. Yaxshi imkoniyat. Ramosning zarbasi. Darvozabon Ter Stegen olib qo'yyapti Serhi Robertodan eng yaxshi futbolchi bo'lish imkoniyatini. Chunki oxirgi ikkita seyvi shunchaki dahshat bo'ldi.
Aynısı bana bunusu yakın masofadan, yakın burçakta Ramos topunu yöneltirgen edi. Marcelo ise penalti bor edi deyip bahsleş yaptı. Açığına etkendi takrar ile oku turmasından turup kaysa vaziyet ekalligini aytış kıyın. Kurş gerek. Toni Kroos. Asensio. Modric. Ronaldo. Va qaray qanday imkoniyat Realda. Ofsayd bor ekan Ramosda. Mana endi takroriy lavhalar. Bir necha vaziyat bo'ldi, bir necha takroriy lavha kerak. Mana birinchisi. Ya bu ikkinchisi, ya'ni ikkinchi vaziyat. Ofsayd bor edi. Undan oldinchi. Undan oldin yana bitta vaziyat. Mana. Bu kamerada hech narsa ko'rinmayapti ochig'i. Mana bu kamera. Tanasiga yopishib turgan qo'liga tekkan to'p. Va Ter Stegenning save. Mana bu endi rostdan ham e'tiborga loyiq. Serxio Ramosga ham qoyil. Shu oxirgi daqiqalarda u o'zida qandaydir bir energiya topa oladi hujumga o'tishga. Paulinho o'rniga Barcelona safida 21-chi raqamda Andre Gomes tushdi. Portugaliyalik yarim himoyachi maydon markazini nazoratini kuchaytirishga harakat qilyapti Valverde. Modric. Andre Gomes. Messi. Busquets. Yeah. Va Rakitic. Toki Real bosim qilmaguncha Barcelona to'pni bermaydi va kerak bo'lsa ortga ham qaytishi mumkin, hujumga o'tishi ham mumkin. Variantlar ko'p. Andre Gomes zarba berishga qaror qildi. Rikoshet holatida to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Andre uzr so'rayapti sheriklardan, chunki tepishdan tashqari to'pni uzatish variantlari ham bor edi. Endi nima deyish mumkin Bettoni? Boya bir xato qildik, yana bir xato qildik deyish mumkin. Maslahat berishga kech edi. Mana o'yinga juda yuqori intriga taqdim etishi mumkin bo'lgan vaziyat va o'yin qahramoni bo'lib turgan inson Mark Andre Ter Stegen. Busquets. Rakitic. O'ldirib qo'ydi Modric. Hali Real futbolchilari ochilishga ulgurishmadi. Endi 10 kishi bo'lib o'ynagandan keyin hamma himoyaga qaytadi, keyin hamma hujumga o'tadi. Kimdir hujumda qolib keta olmaydi, chunki zonalar bo'sh qoladi. Bale. Asensio. Oxirgacha yugurish kerak galiba, ammo foydasi yo'q. Pike. Semedu. Suarez mana shu futbolchi lekin oldinga boshlaydi, chunki gol urishni xohlayapti. Juda ham yo'q, hatto Suarez ham nazoratni ustun qo'ydi. Busquets. Roberto. Alba, Messi u tepishga tayyor. Yanada qulayroq pozitsiyaga chiqib boryapti Leo va rikoshet burchak zarbasi. 87-chi daqiqa, 2 ta to'p farqi. To'g'ri, bunday daqiqalarda ham comebacklar uchrab turadi. Shu sababli ham El Clasico'ni oxirgi sekundlarigacha tomosha qilishni taklif etamiz. Ivan Rakitic burchakdan to'pni o'yinga kiritib bermoqda. Yana Ronaldo. Bugun Ronaldo himoyada yordam beryapti jamoasiga.
hujumda bir necha urinishlar bo'ldi Cristiano Ronaldo ijrosida. Gol yo'q. Nacho. Bale. Modric. Nacho. Ronaldo da 5 ta zarba kirish, Lionel Messi da 4 ta zarba. Salom. Va mana bu yerda sariq kartochka Busquets. To'pni uzatib bo'lgandan keyin Marseloga zarba berdi, standart vaziyat. Endi mana standartdan lekin nimadir o'ylab topishi mumkin Madrid futbolchilari. Standartlar xavfli. Barcelona uchun xavfli, Real uchun esa qulay. Busquets keyingi o'yinni o'tkazib yuboradi. Aynan mana shu narsa oldingi uchrashuvda ro'y bermasligi uchun uni Valverde maydonga umuman tushirmagan edi. Suvarisda ham sariq kartochkalar to'planib qolgan edi. 35 metr masofa, hech kim bu yerda to'pni to'r darvozaga yo'llamasa kerak. Toni Kroos ayniqsa yuqoridan uzatib berilyapti to'p va Ramos ketayotgan holda buning ustiga ofsayd. Natijasida Real yana bir hujumni yo'qqa chiqarmoq. Lekin tan olish kerak, Real Madrid 10 kishi bo'lib qolishiga qaramasdan harakat qilyapti, hujumlar tashkil etyapti. Hisobda burilish yasashga yaqin keldim. Ammo Barselonada nafaqat hujum vakillari, balki himoyadagi Ter Stegen hamda himoyachilar ham bugun ishonchli o'yin ko'rsatyapti. Alba Gomes to'p o'tib ketmoqda. Bale, Ronaldo, Kroos, Asensio va Marcelo. Endi kuch qolmadi Marcelo'da. Oxirgi o'zgarishni amalga oshiradi Valverde va bu orqali bir necha sekund har holda yutib olishga erishadi. Alesh Vidalni maydonga tushirish evaziga. Semedo. Barcelona Santiago Bernabeu'da o'tgan safar ham, ya'ni o'tgan safar La Liga'da g'alaba qozonishga erishgan edi va Ispaniya chempionatida yana bir g'alabani qo'lga kiritishga yaqin turibdi. Superkubokda esa Santiago Bernabeu'da Real g'alaba qozongan va bu borada o'ziga xos bir raqobat yuzaga kelayotgan edi. Ya'ni Santiago Bernabeu'da ketmagan bir u jamoa g'alaba qozondi, bir bunisi g'alaba qozondi. Mana endi yana Barselona mehmonda g'alaba qozonishga yaqin. Suarez. Messi 3 daqiqa qo'shib berdi hakam. Messi zarba tayyorlayapti. Yo'q, to'pni sherigiga uzatdi. Gomes. Andre Gomesning zarbasi noaniq. 3 daqiqa, 2 ta to'p farqi va sekin turnir jadvaliga nazar tashlaydigan vaqt yetib kelyapti do'stlar. Barcelona agar g'alabani ushlab qoladigan bo'lsa, ochkolar soni 45 taga yetadi va ulkan farq yuzaga kelmoqda. Real bilan 14 ochko farq yuzaga keladi. Atletico Madrid bilan 9 ochko farq yuzaga kelyapti va Ispaniya chempionatida har holda yaqin oylar ichida intriga yo'qolyapti. Barcelona mutlaq yetakchiligini namoyish etyapti. Barcelona 2017 yilning birinchi yarmini fantastik tarzda o'tkazdi. Nafaqat Ispaniya chempionatida, balki Yevrokuboklarda, ya'ni Yevropa Chempionlar Ligasida ham. Mana endi Barselonani Chelsea, Realni esa Paris Saint-Germain kutyapti Yevrokuboklarda. Ispaniya chempionatida esa hozircha mana shunday holat. Alesh Vidal zaxiradan maydonga tushib, darhol hujumda faollik ko'rsatishga kirishib ketdi. Shu bilan Ispaniya chempionati ma'lum muddatga tanaffusga chiqadi. Premier Liga davom etishi mumkin, lekin Ispaniyaga tanaffus kerak. Ayniqsa mana bunday o'yinlardan keyin 5-chi yo'q, 5-chi emas. 5-chida kubok o'yinlari bor ekan, keyin 8-chida, aniqrog'i 7-chida, 7-chidan 8-chiga o'tarib ketsa Real Celta Vigo bilan mehmonda o'ynaydi. Barcelona esa Levante bilan o'z maydonida
harakat qiladi. Oxirgi daqiqa, uchrashuv o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Messi jarima maydonchasi ichiga kirib bordi, to'pni sherigiga yetkazib berdi, zarba va to'p darvoza chizig'ini kesib o'tdi. 3-0. Alesh Vidal zaxiradan hozirgina maydonga tushgan futbolchi yana bitta gol urmoqda. 3-0 mehmonda Santiago Bernabeu'da yirik hisobda Barcelona g'alaba qozonyapti. Menimcha Zidanning bu mavsumdagi katta muvaffaqiyatsizligi bo'ldi bu uchrashuv. Chunki to'g'risini aytish kerak, endi baribir hammamiz ko'ryapmiz, aynan ikkinchi taymda belgilangan taktika Zidan tomonidan ish bermadi. Birinchi taymda faol o'ynab turgan Real ikkinchi bo'limda to'pni Barselonaga topshirdi. To'pni Barselona qabul qilib olgandan keyin o'zini xuddi suvda yurgan baliqdek his etadi. Ya'ni to'p nazorati orqali hujumga o'tib ketish Barsaga qulayroq. Ana shunday sharoitda Barselona hisobni ikkinchi bo'limning o'zida yiriklashtirib tashladi. Real esa 2017-yil, garchi fantastik natijalar yili bo'lsa ham, uning yakuni biroz muxlislarini ranjitdi deyishimiz mumkin. Oldinda 2018-yil va mavsumning yakuni. La Ligada endi intriga qachon qaytishini aytish qiyin. El Clasico'nun kengisi Camp Nou'da bo'ladi. Bu safarga qarama-qarshilikda Barcelona ustun keldi. Buni Real muxlislari endi to'g'ri qabul qilishlari zarur va raqiblarni tabriklashlari zarur. Real muxlislariga esa keyingi uchrashuvlarda albatta omad tilaymiz. Barcelona muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Telekanalimiz qo'ldan kelgancha astoydil bu uchrashuv translyatsiyasini to'liq hajmda va yuqori saviyada e'tiboringizga havola etishga harakat qildi. O'ylaymizki, Ispaniya chempionati bahslarini 2018-yilda ham telekanalimiz orqali faol tarzda kuzatib borasiz. UzReport hamda futbol telekanallarida. Shu bilan Ispaniya futbolining bu yilgi o'yinlari o'z nihoyasiga yetmoqda. Keyingi 2018-yilning o'sha yanvar oyi boshida 6-7 sanalaridan boshlab La Liga davom ettiriladi. Qisqa tanaffusga chiqib ketmoqda. Bu orada esa Angliya Premier Ligasi uchrashuvlari Boxing Day o'tkaziladi. Mana shunday tarixdagi eng erta klassikoda Santiago Bernabeu'da kam uchraydigan holat yuzaga keldi. Ya'ni yirik hisob. Qadrli do'stlar, bizga ajratgan vaqtingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Va reportajimizga yakun yasaydigan vaqt yetib keldi. Translyatsion pult oldida Eduard Musayev bo'ldi. Uchrashuvni Davron Fayziyev sharhlab bordi. Hammangizga rahmat deymiz e'tibor uchun. Keyingi translyatsiyalarda ko'rishguncha, xayr.